O'zbekiston Respublikasi prezidenti matbuot xizmatining xabar berishicha, O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev bugun Ozarbayjon Respublikasi prezidenti Ilhom Aliyev bilan telefon orqali muloqot qildi. Suhbat avvalida Ozarbayjon prezidenti davlatimiz rahbarini mamlakatimizda o'tgan prezident saylovida ishonchli g'alaba qozongani bilan samimiy qutlab, O'zbekiston xalqining farovonligi va ravnaqini ta'minlash borasidagi faoliyatiga katta muvaffaqiyatlar tiladi. O'zbekiston yetakchisi o'z navbatida Ozarbayjon rahbari va birodar xalqini yaqinlashib kelayotgan milliy bayram G'alaba kuni bilan samimiy muborakbod etib, tinchlik, osoyishtalik va bardavom taraqqiyot tilaklarini izhor etdi. O'zbekiston-Ozarbayjon strategik sheriklik munosabatlarini mustahkamlash va ko'p qirrali hamkorlikni kengaytirishning dolzarb masalalari muhokama qilindi. Yetakchilar o'zaro savdo ko'rsatkichlari barqaror sur'at bilan o'sayotgani, iqtisodiyotning turli tarmoqlarida qo'shma loyihalar soni ortayotganini katta mamnuniyat bilan qayd etdilar. Joriy yilda Hoji Qabul shahrida avtomobillar ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgani, qishloq xo'jaligi va ipakchilikda amalga oshirilayotgan qo'shma loyihalar muvaffaqiyatli kooperatsiyaga misol ekani ta'kidlandi. Kelgusi oyda Baku shahrida O'zbekistonning milliy sanoat ko'rgazmasi o'tkaziladi. Hukumatlararo komissiya va ishbilarmonlar kengashining navbatdagi yig'ilishlariga tayyorgarlik ko'rilmoqda. Transport kommunikatsiya sohasidagi hamkorlik, shu jumladan poytaxtlar o'rtasidagi aviaqatnovlarni tiklash masalalari ko'rib chiqildi. O'zbekiston va Ozarbayjon hududida qo'shma madaniy gumanitar tadbirlarni muntazam o'tkazib turish muhim ekani qayd etildi. Prezidentlar mintaqaviy hamkorlikning eng muhim jihatlari, shu jumladan Turkiy kengashning bo'lajak sammiti kun tartibi yuzasidan fikr almashdilar. Oliy darajadagi uchrashuvlar rejasi ko'rib chiqildi. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi va Senati qo'shma majlisining ochilishi to'g'risida O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi va Senatning O'zbekiston Respublikasi saylangan prezidentining lavozimiga kirishishiga bag'ishlangan qo'shma majlisi 2021 yil 6-noyabr kuni soat 11:00 da Toshkent shahrida O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senatining yangidan barpo etilgan katta majlislar zalida bo'lib o'tadi.